Bizlarda ishlaydi, hamma ishlatadi. Jonibek taniysizmi? Jonibekda bor, Odnoklassika, G'ofirda bor, Turg'unda bor. Haydardachi? Sulaymon, Shahhaydar yo'q, biza u ko'chib ketgan biza qishloqdan. Ozroq pul yordam qilib turing, men qaytarib beraman pulingizni. To'g'risi, men olg'anim yo'q. Nechi pul? 30 million. 30 million? Yo, hazillashdim. Manga berib qoling o'sha 30 millionni. Yo, uy iPhone'ingiz nechisi, bitta ishlab ko'rsam bo'ladimi? 15, 17 olardim, 30 million bering. Bitta ishlab ko'rsam bo'ladimi? Men ham iPhone olish niyatim bor-da. Soatingiz tillami? Mayli, bitta Yo'q, nima qilasiz? Jiqsin qilaman-da. Yo'q, shundoq ham yo'qadi. Olsam ozroq pul berib turing, mayli, kibirmas, yo kibirmaysiz. 30 million bera olmayman lekin. Mayli, 200 ming bo'lsa ham yetadi. 200 ming? Ha, Qachon qaytarib berasiz? Ertaga qaytarib beraman. Qayerdan topasiz? Men shu yerda bo'lib turing, men taylab ketaman, ertaga kelaman. Yo'q, lekin bergim kelmayapti. Ha, Ishonmayapman, nima man sizga 200 ming berar ekan? Odamdan.